Ma qilgan hujjatlari qalbaki aldo yo'li bilan, poraxo'rlik, korrupsiya yo'li bilan amalga oshirilgan hujjatlar. 7 ta bolani, 3 ta yetim bolani taqdiri 15 minutda hal qildi. Kassatsiya sudi 10 minutda 3 ta yetim bolani haqqini 4 ta poraxo'rga o'tkazib berdi. Hattoki bitta hujjatni qolib qo'liga tekshirib ko'rmadi. Axlatga tashlab yuborishdi mu tergov ishini bilmadim. Hamma narsa pulga qalb bo'lib ketsa, ertaga nima bo'lib ketadi bu davlat? Kimat himoyat, Niyozov Komoliddin, Saidov Alif Timur, Xajayev olim va ularni bir akasi bor prokuraturada ishlagan Abdulla degan inson familiyasini bilmayman. Birgalikda guruh tuzib, menga qarshi va iqtisodiy sudni sudyalarini cho'nchagiga tushgan yoki bola chaqasini oshqozoniga tushgan. Alloh alam, ertaga buni javob bor. MIBdan xodim kelyapti-da, koronavirusga qaramayapti. Karantinga qaramasda Men Tog'ombek Nodirbek Ahmadbekovich 1974 yil 11-oktyabr kuni Toshkent shahrida tug'ilganman. Toshkent shahrida katta bo'lganman. Shu shaharda 30 yildan beri tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelaman. Hozirgi paytda 7 nafar farzandim bor. 3 tasi Tog'ombek Qodirbek Ahmadbekovich Suriya shahrida vafot etdi kelinim bilan bila. Mana bu kichkinasi, mana hozir oyog'i yo'q. Buni ham o'zingiz tashabbusingiz bilan o'zingizni bir mehr dasturingiz bilan bu bola Allohning mo'jizasi bilan O'zbekistonga qaytib kelib qoldi. Rahmat shunisiga sizga hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Bu O'zbekistonni davlat xodimlarini ko'rgan bo'lsam faqatgina sizni ko'rdim. Rahmdil insonligingizni shunchalik o'sha Suriya o'sha oladan bizga hattoki xabarimiz bo'lmagan joylardan mana shu bolalarni Yana shunga qo'shilib yana qancha 100 ta, 200 talab insonlarni keltirib qo'ydingiz. Buning uchun qancha mehnat, sa'y-harakatlar bo'ldi. Yana xavfsizlik xizmatini tashabbusi va ularni mehnati, harakatlari bilan shu bolalar kelib qoldi. Lekin hozirgi paytda o'zimizni davlat organlarida, xususan prokuratura xodimlari, sud xodimlari, MIB xodimlari korrupsiya, poraxo'rligini sababli bu siz keltirgan rahmdillik munosabatingizni bu bolalarga aksiga aylantirib, bularga hozir yashab turgan uyini nohaq bir tiyin pul xarajat qilmasdan turib, bir-biriga pora berish yo'li bilan, bir-biriga yolg'on gapirish yo'li bilan hujjatlar rasmiylashtirib olib, hozir ko'chaga chiqarib qo'yishmoqda. O'zlari karantin deb uylariga kirib olishgan, lekin yetim bolalarni ko'chaga karantinda hech kim ishlamayapti deb, mana qo'limda hujjat turibdi, mana xabarnoma kelyapti, hamma yoqda karantin. Prokurorlar uyida karantin, sudyalar uyida karantin qilib o'tiribdi, lekin yetimlar mana xabarnoma ko'chaga o'zini yashab turgan, o'zini haqqini tashab ko'chaga chiqib yashasin deb mana uyimga mana kechaginda mana ogohlantirish xatini tashab ketishibdi. Shu 3 ta yetim bolamdan, nogiron bolamdan, nogiron bolalarimdan, mashi meni o'zimni uyimni bir tiyin pul hech kim qo'limga bermadi. Faqatgina bir ma'lum bir sabablar bilan shu bolalarni dokumentlarini, hujjatlarini rasmiylashtirib yurgan paytimda shu bolalarni haligi hikmat himoyat, Niyozov Komoliddin, Saidov Alif Timur, Xajayev olim va ularni bir akasi bor prokuraturada ishlagan Abdulla degan inson familiyasini bilmayman. Birgalikda guruh tuzib Menga qarshi, ya'ni bilmayman bular qanaqa harakat qilishyapti, buni bir jang deydimi yo bularni bir harakatini bir qanaqadir marazlik deydimi? Bu hozirgi shu davlatimizning mana shu kasal joyi deb bilaman bu insonlarni. Mana shu davlatimiz organlariga kirib olgan mana koronavirusga o'xshagan bir virus insonlar deb bilaman. Shu virus insonlar yetimlarni haqqiga qaramay, hattoki mana nogiron yetimlarni haqqiga qaramasdan turib uyidan chiqib qarvorishlikgacha boryapti, lekin o'zini uyiga borsangiz endi bunga ta'riflashga so'z yo'q. Masa qilib karantinda dam olib yotishgandir o'zigisi, biz hozir ko'chada joy qilib yotishimiz kerak ekan. Nima qilgan hujjatlari qalbaki aldo yo'li bilan, poraxo'rlik, korrupsiya yo'li bilan amalga oshirilgan hujjatlar, rasmiylashtirilgan hujjatligi. Yana bunga sud qaror chiqarib beryapti bularni qilgan qalbaki hujjatiga asoslanib sud mana qaror chiqarib beryapti. Hatto bir bitta dona hujjatni ham o'qib ko'rmadi sud. Adolatli sud bitta dona hujjatni qo'liga olib chiqmadi. Bir kunda hal bo'ldi. 7 ta bolani, 3 ta yetim bolani taqdiri 15 minutda hal qildi. Kassatsiya sudi, Toshkent viloyat zangati kassatsiya hay'ati mana hal qilgan qo'limda qarori turibdi.
10 minutda 3ta yetim balani haqqini 4ta poraxo'rga o'tkazib berdi. Hattoki bitta hujjatni qolib qo'liga tekshirib ko'rmadi. Unda reviziya o'tkazish kerak edi, ekspertiza qilish kerak edi, tergov harakatini olib borish kerak edi. Bu ish bo'yicha tergov jinoiy ish qo'zg'atilgan Uchtepa tuman prokuraturasi tomonidan. Shahar prokuratura o'g'irilib ham qarayotgani yo'q, respublika prokurori o'g'irilib ham qarayotgani yo'q. O'zini bolalari maza qilib o'zini qurib bergan uylarida salqin konsenerlarda maza qilib yashashyapti de. Yetimlar bilan bularning nima ishi bor, hurmatli prezident? Faqatgina sizni va o'sha xavfsizlik Aziz Absalom aka qabullarga kirgan edim, yana harakat qildim. Hozir kirgizishmayapti endi qabullarga. Men shaxsan o'zlariga aytgan edim, o'zlari yordam beramadim. Narimov degan Toshkent shahar zam prokuroriga topshiriq bergan edilar. Toshkent shahar zam prokurori Uchtepa tuman zam prokuroriga topshiriq berdi. Uchtepa tuman zam prokurori rovida zam tergovni yordamchisiga topshiriq berdi. U tergovchiga topshiriq berdi. Mana shuna qilib pastga tushib ketib shu tergov ishi yo'q bo'lib ketdimi bilmayman. Axlatga tashavorishdim u tergov ishini bilmadim. Mana 1 yildan oshuv vaqt bo'ldi. Hali bitta dona reviziya yoki bitta ekspertiza hech qanaqa harakat qilingani yo'q, lekin bizani uydan chiqarib olish uchun 15 minutda porasini olib, mana hal qilib berishdi uyimizni. Shu yetim bolalarim, yana o'zimni farzandlarim bor. Haqqini boshqa bir poraxo'r insonlarga o'tkazib berishdi. Sizdan iltimos, hurmatli prezidentimiz, agar dardimni eshitayotgan bo'lsangiz, men mana xalq qabulxonasiga murojaat qildim. Oliy sudga murojaat qildim, mana olib qolishdi. Arizammi? Borudim, koronavirusni qoidasini buzib olsan, hozir seni shtraf qilamiz, 15 sutkaga qamaymizdi, mani haydab yuborishdi. Lekin uyimga ertasi kuni MIBdan xodim kelyaptida, koronavirusga qaramayapti. Karantinga qaramasdan ko'chaga chiqib ketlaring deb ogohlantirish xatini berib ketyapti. Bormagan joyim qolmadi, xalq qabulxonasiga bordim, shaharga ham mana respublikaga bordim, Oliy sudga bordim, respublika prokuraturaga bordim, shahar prokuraturaga, Uchtepa tuman prokuraturasiga, Zangiota tuman prokuraturasiga, xavfsizlik xizmat xodimlariga murojaat qildim, xatlar jo'natdim. Aziz va Absalom akani shaxsan o'zlariga jo'natdim. Hammasiga javob xati keladi. Mana sudda ko'rilib chiqadi, tergovda ko'rilib chiqadi, javob xati keladi, lekin hech qanaqa rezultat yo'q. Faqat buni davlatning ishxonasini xalq ishonib topshirib qo'ygan kresloni shaxsiy deb o'ylashsa kerak menimcha. Shaxsiy korxonam deb o'ylashsa kerak. Shaxsiy o'zini fikridan olib javob beryapti. Qonunga, hammaga jar solib gapirayotgan qonunga qaramayapti. Shaxsiy fikridan kelib chiqib gapirayapti. Ya'ni javob berishyapti shaxsiy fikrini. O'zbekiston davlatida o'zini qonunlari bor. Fuqaroni himoya qilish uchun, O'zbekiston davlatini tartibini saqlab turish uchun prezident tomonidan, xalq tomonidan tasdiqlangan qonun bor. Lekin shu qonunlar faqatgina davlat xodimlari uchun ishlayapti. Davlatning xodimlarining foydasi uchun, ularni cho'nchigini foydasi uchun ishlayapti, xalq uchun ishlayotganini men ko'rganim yo'q. Mana hozir 2014-yildan beri tergovga, sudga qatnayman. Boshida xavfsizlik xizmatiga qaradim. Shu Tog'anbek Qodirbek qidiruvda bo'lganligi sababli. Mana hozir Tog'anbek Qodirbekka endi Suriya shahrida o'ldi deyshyapti. Kelinimni ham o'ldi deyshyapti. Lekin shu harakatlar, tergov harakatlari bizani mulkimizni, bola chaqamizni haqqini davlat organlari xodimlari, xususan MIB xodimlari tomonidan yeb yuborish tugatilayotgani yo'q. Bilmadim bularni bola chaqasini oshqozoni nimadan yasalgan? Portlab ham ketmayapti. Bularni boqayotgan ish uchun bular turgan joyda yonib ketish kerak. Yetim bolalarning ko'rpachasida ham o'tirib bo'lmaydi. Uni haqqini yeyish u yoqda tursin. Haqqini yegan odamni qornidan yorib chiqadi u. Ularni ko'rpachasida o'tirib bo'lmaydi. Uyda yashaydimi? Uyda. Ko'rpachasida o'tirmagin deganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Hadis bor bu to'g'risida. Lekin uyidan haydab chiqaryapti. Mana qo'limda sud qarori. Men aytib turibman. Bulaga rasmlargacha ham berdim. Tekshirib chiqinglar deyapman. Reviziya qilish kerak, ekspertiza qilish kerak. Lekin ekspertiza, reviziya qachonki boylarni yoki davlat organlarini, jiyanlarini foydasiga bo'lgandagina ishlar ekan. Oddiy fuqaro uchun, yetim bolalar uchun, kambag'allar uchun ishlaganini men ko'rganim yo'q. Faqatgina bu prezidentni tashabbusi bilan, rahmdilligi bilan, mehribonligi bilan amalga oshmasa, boshqachasiga amalga oshmasa ekan. Eng qiziq joyi, men bu uyni sotib olganimda bankdan kredit olib, ya'ni bank kredit pullari hisobiga sotib olib bergan menga. Davlat organlari, ya'ni notarius, bank, kadastr, hokimiyat, hamma davlat organlari
Mani qo'limga haqiqiy kadastr, qaror, oldi-shotdi shartnomalarim rasmiylashtirib mani qo'limga tutqazilgan. Shu hujjatlarni hammasi mani qo'limda turibdi hozir. Endi yana shu davlatda shu xodimlari shu qo'limga qilib bergan shu dokumentlarni o'zi tan olmayapti. Ya'ni ularni qo'liga yana boshqa kadastr qilib berib, qanaqa hujjatlarga asoslanib qilingan? U dokumentlar qayerdan kelgan? Qanaqa qilib O'zbekiston davlatida birovning uyini birovning nomiga o'zini ishtirokisiz hech qancha bir sim pul xarajat qilmasdan turib rasmiylashtirib berish mumkin. Chunki bu davlatda korrupsiya, poraxo'rlik mana shunaqa rivojlanib ketganligi sababli. Agar korrupsiya, poraxo'rlik shunaqa rivojlanib ketmagan bo'lganda, bunga hujjatlarga qo'l qo'ygan davlatda mutasaddi xodimlari yo'l qo'ygan bo'lmas edi. U hujjatni qo'liga olib, xatobi o'qirdi. O'qimaganda, ko'rmagan ham u hujjat. Faqatgina porani olib qo'l qo'yib bergan xolos. Ana shuna qilib o'tib ketgan u dokument boshqachasiga o'tishi mumkin emas. Hattoki sudya o'qimasa, sudyani savodi yo'qmi? O'qishi bilmaydimi sudya? Yetimni haqqinimi? Birovni haqqinimi? Men ertaga bu pullarga oylik olganimdan keyin bola chaqimni boqishim kerak-ku. A bu bola chaqamga yuqish kerak, nasib qilish kerak. Ertaga teshib chiqishi mumkin deb o'ylab ko'rmaydimi? 500 millionga o'zi sotgan joyi 100 millionga o'tkazib beradimi qaytarib? Aqli ishlamaydimi? Shunchalik nodon bo'ladimi? Nobakor bo'ladimi shunchalik inson? Pulga xalqib ketursa, hamma narsa pulga xalib bo'lib ketsa, ertaga nima bo'lib ketadi bu davlat? Birovni uyini birovga o'tkazib bersa, tekinga. Puli kimning qo'liga tushdi, kimning cho'nchagiga tushdi? MIB xodimining cho'nchagiga tushdi puli. Mami yetimlarning haqqi MIB xodimini, Niyozov Komoliddinni, Shovkatni, Zangiota tumanida, Uchtepa tumanida Ahmadjonni va iqtisodiy sudning sudyalarini cho'nchagiga tushgan yoki bola chaqasining oshqozoniga tushgan. Alloh ta'lam ertaga buni javob bor. Bu dunyoda ham, u dunyoda ham beradi javobi. U dunyoga qolib ketmaydi. Xomtama bo'lmaydi, qutulib ketamiz bu dunyoda deb. Ertaga pensiyaga chiqishingiz bor. Pensiyadan keyin qanaqa yashaysiz deb, bola chaqangiz qanaqa qilib yeydi uni? Qanaqa hazm qiladi pensiyadan keyin? Pensiyaga chiqasizlar-ku baribir. Yo, butun umr ishlaysizlarmi? Yo, sizlar bola chaqangizlarning oshqozoni, nafsi, sog'lig'i yo'qmi? Jilezlimi, temirdanmi sizlarning bola chaqangiz? Hurmatli prezidentimiz, kechirim so'rayman agar men nohaq yoki bir jahl ustida hissiyotga berilib ortiqcha gaplar gapirgan bo'lsam uzr so'rayman xalqimizdan ham hurmatli prezidentimizdan ham. Lekin bu xodimlarni qilayotgan bu nobakorligi, bu tuballigi ertaga davlatimizni, siyosatimizni butkul yo'q bo'lib ketishiga olib keladi. Chunki bu davlat bu bolalarning kelajagi, bizning farzandlarimizning kelajagi bor. Bularni qilayotgan harakatida bu bolalarni, faqatgina bu bolalarimiz, butun O'zbekiston xalqining kelajagi bor. Farzandlarimizni mana shunaqa nobakorlarga ishonib berib ketamiz ham. Nonko'rlarga, yetimlarning haqqini yeydigan nonko'rlarga. Mana bu sinovlar shunga kelyapti. Alloh bu sinovlarni bu davlatda yetimlarning haqqini yeyotgani uchun xalqi haqqini yeyishayotgani uchun beryapti Alloh bu sinovlarni. Allohdan boshqa hech kim eshitmayapti. Jazosini Alloh beryapti. Prezidentimiz tomonlaridan shuncha harakat qilib, xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan hayotini tikib, o'zini jonini tikib olib kelgan bolalarni o'zini ular jonini tikib olib kelyapti. Lekin bular shu bolalarni uyini tortayapti. Og'zidan loqmasini olib yeyapti. Hurmatli prezidentimiz, hurmatli xavfsizlik xizmati xodimlari, men sizlarga ham murojaat qildim bir necha bor marta. Aralashishga haqqimiz yo'q deyapsizlar. Qanaqa xavfsizlik, xalqi xavfsizligini buzyapti-ku bular. Qanaqa qilsalar aralashmaysizlar bunga? Iltimos, aralashinglar, ko'rib chiqinglar. Aziz va afsalom aka shaxsan o'zlari aytganlar. Narimov, shu Bahodir aka, zam Toshkent shahar zam prokurori, kuchli odam ekan. O'zi qamataman deb mani ishimga qo'l qo'yib berdi o'sha odam. Yo'qotmoqchi mani. Qayerga yo'qotasan? Alloh bergan hayotni, umrni o'zidan boshqa hech kim ola olmaydi. O'shaning uchun ham o'zidan qo'rqamiz faqat. Sizdan emas. Hurmatli prokuror, bilmayman yana necha yil ishlaysiz o'tdi. Ko'p ko'rdik sizda kalarini. Nechtasi kelib, nechtasi ketadi. Sizdan keyin ham ko'ramiz o'tdi yana kimlar ishlashini. Iltimos, ko'rib chiqinglar, yetimlarning haqqini yemanglar. O'zingizlarni, farzandingizlarni, kelajagingizlarni ham o'ylanglar ozgina. Hurmatli prezident, iltimos sizdan. Sizdan murojaat qilishdan boshqa ilojim qolmaganidan murojaat qilmoqdaman, hurmatli prezidentimiz. Sizdan boshqa rahimdil inson men ko'rganim yo'q. Bunchalik rahimdil insonlarni. Hattoki biz xabar ham topolmayotgan bu farzandlarimizni o'shatlardan shuncha harakat qilib, kerak bo'lsa mana hayotingizni xavf ostiga qo'yib, xavfsizlik xizmatlari xodimlari, mudofaada ishlaydigan shu askarlar hammasi hayotini xavf ostiga qo'yib borib kelishdi, eshitdim. Hammalarga rahmat. Alloh ulardan rozi bo'lsin. Bu bolalikda xolasi bu bolalardan kelajagida qoladigan farzandlari ham duo qilib o'tadi sizlarni. Xudo xolasi qilgan yaxshiligiga. Iltimos, hurmatli prezidentimiz, shu o'zimizni davlatimizni ichida bir kalamushga o'xshagan davlat xodimlarini ham bir qilayotgan harakatlaridan bir iltimos xabar olib qo'ying. Umid bilan sizga murojaat qilmoqchiman. Faqat shu sizni
qo'llovsizligi xodimlar, prezident apparati, yoki respublika prokuraturasi, yoki oliy sud ko'rib chiqmasa, bizani ishimizni boshqa rayonlar, tumanlarni vakolatiga kirmasak, revizya qilish yoki xatshunoslik ekspertizalar qilish, MIB xodimlarini tergov qilish, haqiqatlarni aniqlash uchun kerak bo'lyapti shu masalalarni qilish. Bu ishlarni amalga oshirmasa, haqiqat yuziga chiqmasak, bu ishlarni amalga oshirish uchun yo respublika prokuraturasi yoki prezident apparati aralashishi kerak ekan. Hurmatli prezident Shavkat Miromonovich, sizdan yana bir iltimos qilaman. O'zingizni farzandingizga yaxshilik qilganday Yana bitta bizga yaxshilik qiling. Mashi ishimizda adolat, haqiqat yuziga chiqishda yordam berishingizni o'zingizdan iltimos qilaman. Hurmatli prezident, rahmat.